Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan kontrakt to'lov shartnomasini onlayn olishni o'rganamiz. Buning uchun kontrakt.edu.uz portaliga kiramiz. Va kirganimizda mana bunday oyna hosil bo'ladi. Kirish ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz va telefon raqamimizni kiritamiz. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz va mana bunday oyna hosil bo'ladi. Bu yerni mana pasport berilgan sanani yozamiz. Va JSHR, ya'ni jismoniy shaxslarning shaxsiy identifikatsiya raqami. JSHR'ni kiritamiz. Va parol o'ylab topamiz. 8 xonali harf va sonlardan iborat bo'lgan parol o'ylab topamiz va yozamiz. Keyin parolni takrorlaymiz. Va SMS kod olish tugmasini bosamiz. Bizga kod keladi, shuni kiritamiz va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Mana ro'yxatdan o'tdik. Sizda ham shunday oyna hosil bo'lishi mumkin. Parolimizni saqlaymiz va mening ma'lumotlarim, mening arizalar bo'limi bor. Bu yerdan to'lov shartnoma bo'limiga kiramiz. Va yuklab olish tugmachasini bosamiz. Mana ismi familiyalarimiz kelib chiqadi, yuklab olamiz. Va mana tayyor to'lov shartnomamizga kirdi. Hammaga rahmat, kanalimizga obuna bo'ling.